Assalamualaikum YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda ko'rib turganingizdek, mana plastik oyna ham eskilar stenlet sexdan tayyorlaganmiz. Ya'ni bu videomizda bahalari qancha, qalay stenledi, qaysi plastikler yaxshi, solar bo'yicha to'liq ma'lumot berib olasiz. Ham shu sexda isteytin ballarning telefon nomerlarini opisaniyada ko'rsatib ketamiz. Qo'shimcha ma'lumotlar yoki zakazingiz bo'lsa, sol nomerlarga xabarlashib, baylansib, o'zingizga kerak bo'lsa, shu yerda ko'rsatilgan stil sizlarga tayyorlab beradi. Misol uchun ko'plik bo'lsa, arzonroq bahoda istab beradigan maktab, bog'cha, mekemalar bo'lsa da, mana bemalol zakaz bersangiz, qancha miqdorda bo'lsa da, yetkazib beramiz deydi. Almaki, mana yerda tayin oynalar bor ekan, shu yerda yigitlardan o'sha oynalarning bahosi qancha, kvadrati qancha, qalay istalgan solar bo'yicha to'liq ma'lumotni o'zlaridan olamiz. Misol uchun oynaning birinchi o'chiratda odamlarni qiziqtiradigan senalari. Bu qalay metr kvadrati qancha bo'ladi? Necha ming so'm bo'ladi? O'zingiz bir to'liq ma'lumotni aytib o'tsangiz. Bu aynamız bahası 120 mm, yani kvadrat metre 450 mm. Kvadrat boyu yüksekli, fena, lastart, ustanlık, versiyon içinde. 450 mm kvadrat içinde. Misal şimdi aynamız 1.10'a 1.30. Bu aynamız da sol. Kvadrat boyu yüksekli, fena, lastart, ustanlık kısmını 680 mm var. Kalesi, na formada, kalesi, na formada, yani formalar, her türlü formada istedirilir. Kalemizge baylanslı, uzunuz, misal şimdi sızıp görsel edigensiz modların siz xaligan usul nede variantda barini istab bera beradi ekan. Endi yana bir so'rov ko'pchilikni qiziqtiradigan, ko'pincha plastik oynalar terliydi da, misol uchun. Ko'p odamda ko'rinadi, so ne uchun terliydi? Ol terlimi uchun ne qilu kerak? Terlimi uchun, misol uchun, oynalarning qisqacha jinalib turgan nesi, o'sha qarab tushunib qo'ying. Oynaning terlovi bu 2 qavat oyna bo'ladi. 2 qavat oyna, ya'ni terlimi uchun silika gel, yani dar edildi de, so darısı kosuluyor ki çakol, yani karamak yakışa oluyor. Sonuçta bunu tayin turgan, so paket aynı olsun sonuçta. Çakol, karamak dediğimiz ne ki mazat. Mazat yakışa oluyor ki, buna ilk aynan arasında hava görmeyi bütün derecede yakışa oluyor. So yakışa olsa, kalmasmayla aynı iş vakti. Şimdi siz de, kanday variantlarda step misol uchun bir aynalar bo'ladi, qo'ng'ir ayna, misol uchun ishi qo'ng'ir, sirti oq pa, sonday bir istab bera, sonday misol uchun o'zini tanishtiradigan bo'lsak, mana sirti qo'ng'ir, ishi oq, tashqi ishi, ya'ni sirtdan qarasang qo'ng'ir, ishi beti oq. Bu 6000 seriya bo'ladi. Ularning bahosi qalay? Bahosi kelisimli. Biroq ana jang'i 450 ming kvadrat bo'ladigan o'zgacha bo'ladi ularning senasi. O'zgacha bo'ladi. Tag'i Yani bir qo'shimcha, ya'ni bu yerda plastik eskilarda istab beradigan buning bahosi kvadrati 500 mingdan. Alyuminiy eskilar, ya'ni mekemalar, magazinlar uchun tek aynadan, ya'ni kaloniy stiklo eskilar istab beradigan, qalligan o'zingiz qalligandek qilib. Endi bu yerda to'lamlarga kelatin bo'lsak, to'lamlar naq plastik,
өткөрүү жолдор аркылуу, ягъни переселение кылсаңыз да болот, банк аркылуу кредит кылып алсаңыз да бул жерден мынакей айна эсиклерди буйрутпа этсеңиз болот. Номерлерин описанияда көрсөтүп өттүк. Бул жердин мензили темир жол вокзалдын касында жайласкан. Калли көл боюнча хамда Шоманай башка районуларга да жеткирип береди экен. Барып өлчөп куруп берүү бесплатный. Элизе толук маалыматты эки жигиттердин өздөрүнө байланышып алсаңыз болот.